Salom do'stlar, bugun biz berkinmachoq o'yini o'ynaymiz. Xo'sh, sanayman. 1, 2, 3, 5, 6, 20, 21. Xo'sh. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 bo'ldimi? Yashirinmagan ketdi. Ha, topdi. Mana, mana. Xafa bo'lib qoldi. Endi navbatdagisi va buqa yo'q-ku. Ha, unasi o'lgan ekan. Xo'sh. Bular ham ha, ayta. Xo'sh. Shahzoda qani? Topdingmi? Yo'q, Shahzodani berkitmadim. Hop. Baqa emas ekan. Xo'sh. Endi bu uyga qaraymiz. Topish kerak uni ham. Xo'sh. Bir allaymiz. Shahzoda, sana topdim. Baqa emas ekan. Qayerga kel? Xo'sh. Ocha. Shahzoda qani? Ha. Hammomga kiraylik. Hoy, kelinglar hammomga. Xo'sh. Baqqasin. Yo'q, baqqa. Yo'q, baqqa ham yo'q. Tualetga yo'q. Yo'q, aqqa. Ketdik. Bu safar aniq qiziqarli bo'ladi. Mana shu videoga mayli juda ham kam aytyapman. 5 ta like bossanglar, bu safargi videomizga nimadir deysizki. Xo'sh, mana bu ukam mirojni qiluvdi. Mirojni bo'lmabdi. Qo'y. Ketaversin. Xo'sh, mirojni bo'lmabdi. Xo'sh, qani ko'raylik. Bir-birimizni mana shu videoga 5 ta like bosanglar, bir-birimizni quvamiz. Kattalar kattalar, kichkinalar kichkinalar. Ha, aniq mana shu joyga. Shaqasan. Baqa yo'q. Ke. Nihoyat topdi, shvanerda ichiga ekan bu. Shvanerda ichiga yashirdi. Shuncha qidirib sarson sargardon bo'l. Mana shu videoga 5 Videoga otadi.